Ol, hop, qoch. Iye, nega qochyapti? Tushunmadim. Ey aka, ha? Yoqqa kel. Hop. Nima deysizlar, aka? Nega qochyapsan? E, man ham o'g'riman, o'g'irlab kelyapti dedim telefonni. Sizlar egasmisizlar deb o'yladim. Bu nima? E, bu ham telefon. Oy, san eshak. Ochib yoqqa, mana. E, ketdik. Ey, to'xtang, to'xtang aka, to'xtang. Yana zaryadka apparati ham bor, uni ham olib qolib ketmasin endi. Ha, yaxshi. Молодец, yaxshi inson ekan. Bo'ldi, va'da beraman, boshqa o'g'irlik qilmayman. Yaxshi inson bo'laman. Sizlarga so'z beraman. Mana buni olinglar, обед qilarsizlar. Mening nomimdan, yurakdan, sidqi. Bo'ldi, yaxshi inson. Qarang. Ey, akalar, bu mototsiklni qayerdan olgansizlar? Menga yoqdi-da. Keyin mana shu qo'lingizga ketmasin, mana bu yoqqa chiroyli qilib, hop, mana endi bemalol ketasizlar. Akalar, men ham boray endi bo'lmasa. E, buni nima qildi? Yurmay qoldimi? To'xtang, chiqani, benzini bormi unda? Ha, buni benzini kam qolibdi. Bunga benzin solish kerak. Bo'lmasa yurmaydi. Nima qilamiz? Qani kelinglarchi, men bir ko'raychi. Hop, hop. Ye, buni itarish kerak, aka. Qani? Hop. Qani, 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 yana, yana, yana. O, mana, mana, mana. Ketdik. Omon bo'lasizlar.